Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar. Sizlar bilan eng yangi o'zbek adabiyoti muammolari fanidan 9-amaliy mashg'ulot bilan tanishamiz va mashg'ulot yuzasidan ko'rsatmalar, savol va topshiriqlarni beramiz. Demak, 9-amaliy mashg'ulotimiz 20-21 asrlar adabiyoti va adabiy tanqid mavzuidagi ilmiy nazariy adabiyotlar ustida ishlash. Demak, siz bilan ko'proq amaliy mashg'ulotlarimizda biz ilmiy asarlar yuzasidan suhbat quryapmiz. Ilmiy asarlarni o'rganish, ulardagi ilmiy nazariy tushunchalarni baholash, ularni o'rganish bilan demak ko'proq shug'ullanib turibmiz. Chunki mana bakalavriat bosqichida siz ko'proq o'sha badiiy asarlarga baho bergan bo'lsangiz, badiiy asarlarning mavzu, g'oya, ularni chuqur tahlil va talqin qilish yo'llarini o'rgangan bo'lsangiz, endi hozir ana shu badiiy asarlar yuzasidan umuman adabiy jarayon va adabiyot haqidagi ilmiy nazariy adabiyotlar bilan tanishishingiz lozim bo'ladi. Chunki magistratura mana shu ilmiy yo'nalish bo'lganligi sababli siz mana shu narsalar bilan shug'ullanishingizga to'g'ri keladi. Demak, quyidagi rejalar asosida amaliy mashg'ulotni tashkil qilamiz. Birinchisi 20-21 asrlar o'zbek adabiyoti va adabiy tanqidi haqida obzor. Ikkinchisi o'zbek adabiy tanqidchiligida yaratilgan ilmiy adabiyotlar va uchinchisi 20-21 asrlar adabiyoti va adabiy tanqid mavzuidagi ilmiy nazariy adabiyotlar ustida ishlash. Demak, 20-21 asrlar o'zbek adabiyoti va adabiy tanqidi haqida fikr yuritadigan bo'lsak, 20-asr o'zbek adabiyotida yangicha davr bo'ldi. Ya'ni yangi o'zbek adabiyoti boshlangan davr bo'ldi. Adabiy tur va janrlarda yangilanishlar, jahon adabiyoti bilan o'zbek aloqa, jahon adabiyotining o'zbek adabiyotiga ta'siri masalalari aynan mana shu 20-asrda ro'y berdi va 20-asr o'zbek adabiyoti tarixida bir yangicha bir davrni boshlagan o'lmas asarlarga zamin bo'lgan asr hisoblanadi. 21-asr ham bu globallashuv davri, bu davrda ham adabiyotda mana shu ijtimoiy hayotdagi o'zgarishlar, jadal rivojlanishlar adabiyotda ham o'z aksini topdi va bular haqida juda ko'plab ilmiy asarlar yaratildi. Adabiy tanqidchilik va adabiyotshunoslik haqidagi asarlarni biz ko'proq munaqqidlar va adabiyotshunoslar ilmiy asarlari asosida bilib olamiz. Xususan Ozod Sharafutdinov, Umarali Normatov, Naim Karimov, Ibrohim Xokkulov, Ibrohim G'afurov, Abdug'afur Rasulov, Umarali Normatov, Kozakboy Yo'ldashov, Ulug'bek Hamdam, bularni demak nomini juda ko'p davom qildirishimiz mumkin. Bularni asarlarda, bu munaqqid va adabiyotshunoslar asarlarida aynan adabiy tanqidchilik va adabiy jarayon masalalari talqin qilindi. Xususan mana Ozod Sharafutdinovning Ijodni anglash baxti, Dovondagi o'ylar asarlari haqida fikr yuritadigan bo'lsak, aynan mana shu asarlarda adabiy tanqidiy maqolalar, publitsistik ruhdagi hamda o'sha badiiy asarlarga bildirilgan o'sha esselar, takrizlarni ko'rishimiz mumkin. Endi 20-asr adabiyoti va bugungi 21-asr adabiyoti haqida juda sermahsul faol ishtirok qilgan adabiyotshunos bu Umarali Normatovdir. Umarali Normatov ijodida biz ko'proq adabiy suhbat janrining yetakchilik qilganligini ko'rishimiz mumkin va munaqqidning qator asarlarida demak adabiy jarayon, xususan o'zbek nasri masalalarining tadqiq etilganini ko'rishimiz mumkin. Demak, 20-21 asrlar adabiyotida adabiyoti haqida adabiyotshunoslar, munaqqidlar fikr bildirganda o'zbek nazmi va nasri xususidagi qarashlardan iborat asarlari, adabiy jarayon masalalaridan iborat asarlari va adabiy tanqidchilik haqidagi demak qarashlarni
kuzatishimiz mumkin. Mana Umarali Normatovning asarlari, mana bularda bemalol siz ko'rishingiz mumkin. Va mana Ulug'bek Hamdam bilan suhbatlari, Ulug'bek Hamdamning o'zini asarlari, Kozakboy Yo'ldashevning asarlari mana Istiqlol tanqidchiligining yetakchi namoyandalaridan biri sanaladi. Uning o'sha yoniq so'z yolqini asarlari adabiyotshunoslikning juda katta, demak, xazinalari hisoblanadi. Mavzu yuzasidan quyidagi topshiriqlar berilgan. 20-21 asrlar adabiyoti va adabiy tanqid mavzuidagi, demak, ilmiy nazariy adabiyotlar ustida ishlaysiz. Izzat Sulton, Abduqodir Hayitmetov, Umarali Normatov, Naim Karimov kabi adabiyotshunoslar asarlarini o'rganasiz. Ma'lumotlarni, asarlar nimalarga bag'ishlangan, shularni har birini alohida ta'kidlab o'tsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyingisida, demak, Baxtiyor Nazarov, Abdug'afur Rasulov, Ibrohim G'afurov, Sanjar Sodiq kabi, demak, adabiyotshunos olimlarni asarlarini o'rganasiz. Ulardagi ilmiy nazariy tushunchalarni daftaringizga qayd qilib, har biri bo'yicha o'zingizda tushuncha hosil qilasiz degan umiddaman.